Hey, salom, Playback dasturi yana sizlar bilan birga YouTube'da, TikTok'da. Bugun noyob klip. Juda uzoq izlandik, qidirdik, topdik. Oxiri va nihoyat Baxtiyor Media tomonidan olingan Ulug'bek va Maftuna. Tez kunda yangi kliplar taqdim etamiz, aziz muxlislar. Ulug'bek va Maftuna. Mamam obida qatta joylashgan ekan. Rosa qidirdim, keyin bildim Tojikistondan ekan. Bu treyler, klipi treyleri bu. Like, bizdan bitta like sizlarga ketdi. Telefon yo'qdir, hatto qo'ng'iroqlar qilolmayman. Biz birga bo'lamizmi, bo'lmaymizmi bilolmayman. Nechi no bo'lsa biz birga chidab yengib o'tamiz. Ko'rdinglar? Bo'ldi.